Muslim Uz taqdim etadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mo'jizalari. Yettinchi mo'jiza. Kofirlarning g'or oldida to'xtab qolishlari. Qurayshliklar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va Abu Bakr radhiyallohu anhuni tutish uchun ortlaridan izma-iz ergashib, g'or og'zida to'xtashdi. Shunda Abu Bakr radhiyallohu anhu: "Yo Rasululloh, agar ulardan birortalari oyog'i ostiga qarasa, albatta bizni ko'rardi", dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Abu Bakr, uchinchisi Alloh bo'lgan ikki kishi haqida nima deb o'ylaysiz?" "Albatta, Alloh biz bilan", dedilar. Nabi sallallohu alayhi va sallam va Abu Bakr radhiyallohu anhu ularning so'zlarini eshitib turar, lekin Alloh taolo Qurayshliklarni maqsadlariga yetmaydigan qilib qo'ydi.